İnsan hayatta bilib bilmay xatoga yo'l qo'yishi mumkin. O'z aybini anglab qilmishidan pushaymon bo'lib tuzalish yo'liga kirgan shaxslarga nisbatan esa bugun mamlakatimizda kechirimlilik siyosati qo'llanilyapti. Farg'ona viloyatida ana shunday 13 nafar fuqarolar af etildi. Ulardan 10 nafari oilasi bag'riga qaytdi. Bu degani 10 ta oilaning butunligi quvonchi qaytdi. Navbatdagi daqiqada ular haqida so'z boradi. Xususan aka jinoyat kodeksining 159 moddasi bilan 1999 yilda ozodlikdan mahrum etilgan edi. O'sha vaqtda kichik o'g'li 2 yoshda bo'lgan. Hozir Salohiddin 25 yoshga kirdi. 23 yillik sog'inch, odamlarning savollari, maslahat va suyanch hammasi ko'z o'ngidan o'tadi. Bo'lishi mumkin, maktabga borganda endi savol berishi mumkin. Darsning qatta qanaqa nima ish qiladi? Bu savollarga javob topolmay mana qiynalganman. Xususan aka ota-onasi vafot etganida panjara ortida ko'z yosh to'kib o'ylovda bo'ldi xalos. Qilgan ishidan chin ko'ngildan pushaymon bo'ldi. Prezidentimiz afi bilan aka oilasi, yaqinlari bag'riga qaytdi. 23 yil davomida ko'rishmagan qadrli insonlari bilan uchrashdi. Otam ko'rmadilar 23 yil. Onam endi har nimada topganlarini onam ashi bolaga deb ko'rib kelgani, borib kelgani. Prezidentimiz ham endi shunchalik rahim nima qilganlari, shuncha nimalarni bilganlari xursand bo'ldik hammamiz. Indamay kirib ketib qoldi, hech kimga ovoz qilmasdan shunda kirib keldi o'zi uyiga. Salohiddin yaqin kunlarda turmush quradi. Husniddin aka esa farzandi uchun yangi uy qurib berish kerak. Bu borada esa Marlon shahar ijtimoiy ko'nikma markazi subsidiya asosida uy olib berishga ko'maklashadi. Mana ijtimoiy ko'nikma markazi, bandlik qanaqa yordam bo'lsa qilinadi. Subsidiya uylardan qilib yordam berishga harakat qilamiz. Fuqarolik pasporti ichki ishlardan olinadi. Ishga joylashtiriladi bandlik bo'limidan. Farg'ona viloyatida jami 13 nafar fuqaro af etilgan bo'lsa, ulardan 10 nafari oilasi bag'riga qaytdi. 3 nafar fuqaroni jazo muddati qisqartirilgan. Har bir fuqaroga ijtimoiy ko'nikma beriladi.